Asıl Medya.net takdim etadı. Şimali Avstraliya. Menimcha biz adashib qoldik. Adashib qolganimiz yo'q. Biz taxminan mana bu yerdamiz. Senga necha marta aytdim, quloq solmading. O'z bilganingdan qolmaysan. Kompas olish kerak edi. Kompasning keragi yo'q. Menimcha bu tomonga ketamiz. Yo'q, bu tomon sharq. Safar boshidan buyon shimol tomonga yuryapmiz. Yo'q, axir daryo oldida g'arbga qayrildik-ku. Mana bu tomonni ko'rsatyapti-ku. Mana. Men esa mana bu tomonga yuraman. Sen GPS'ga ishonib yuraver. GPS'ingga ishonib yuraver. Men esa ketdim. Akito. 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 Yordam. Akito. Akito. Zulmat tubida. Jen, boshqa taqadigan chirog'im qani? Hoy, Jen. Jen, shu yerdamisan? Ha, men vannadaman. Boshimga taqadigan chirog'imni ko'rmadingmi? Ha, ha, ko'rdim. U oshxonada quvvat olyapti. Telefonimchi qayerda, bilmaysanmi? Yo'q. Hozir chiqib qidirib ko'raman. Tezlashtirgin, ular hozir kelib qolishadi. Soat nechiga kelishgandik? Qalaysan, Erik? Ertalab soat 10 da degandik. 10 da uydan chiqish kerak edi. Salom. O'zimni xuddi unga bo'ysingandek ko'rsataman. Salom. Ha, aytgancha. Rahmat. Mana telefoning. Qayerdan topding? Shundoq divanda yotgan ekan. Qani, tabassum qiling. Sen aytgancha roqni olib keldim. Yo'g'e. Uyimizni garovga qo'yib qarz oldim. Bu mato shunaqa qimmat ekan. Nima qipti? To'la quvvat bilan 120 soat ishlay oladi axir. Bolalar, kelinglar suratga tushamiz. Qani? Yaxshi, yo'lga chiqamiz endi. Zo'r chiqdi. Buhar
Arestning 10 ta zo'r xavoxonasi degan oxirgi maqolangga ko'zim tushib qoldi. Ancha tashvishlikkandirsan. Bir hafta shirakayf bo'lib yurdim. Kasbinga havasim keladi. Albatta qiyin tomonlari ham bor, ammo arziydi. G'or haqida qayerdan xabar topding? Og'aynim kesh aytib qoldi. U Kerensda sayohatlar uyushtirgandi. Kesh? Ko'rsang bilib olasan. Xullas biz Puerto Escondido dedik. Bir mahal qarasam bitta ahmoq to'g'ri o'sha to'lqin sari suzib ketyapti. To'lqin esa ko'p qavatli uydek bahaybat edi. Bir payt u ko'zdan yo'qoldi. To'lqin esa burs etib anavi ahmoqning boshiga qulaydi. Gidrotsiklda esa tezda uning yoniga borib qutqarishga to'g'ri keldi. Endi bilib oldingmi? Xo'sh, u qanday g'or ekan? Bo'ldi qil jinni. Bir narsa aytayman. U g'or hali to'liq o'rganilmagan. Speleologiya saytlarida ham u haqda ma'lumot yo'q. Bilasanmi, ana shu jihati ko'nglimni g'ash qilyapti. Hammasi ko'ngildagidek bo'ladi. Nega Erikni taklifiga ko'nganimdan o'zim ham hayronman. Sen har gal shunaqa deysan. Bu nima, suvmi? Homilador bo'lmasang kerak. Shoshma. Rostdan shunaqami? Ey xudoyim, homiladormisan? To'g'ri, ammo bu oramizda qolsin. Hali Viktorga aytganim yo'q. Nega? U xabar topsa rosa xursand bo'ladi-ku. Ehtimol. Ammo biz buni hali muhokama qilmadik. Ha, balki haqdirsan. Seni o'zingda-chi? Nima yangilik? Yo'q, Erik jig'i biron bo'ladi. To'g'risini aytsam, biroz janjallashib ham olgandik. Xullas, nazarimda Erik hali bola ko'rishga tayyor emas. Simo esingdami? U o'shanda baland daraxtning ustidan suvga kalla tashlagan edi. Simo g'irchinni ishonaver. Raqs tushamizmi? Maylimi? Qanima? Hech narsa. Istasang sayohatni bekor qilamiz. Yolg'iz ikkovlon biror joyga ketamiz. Orolga masalan. Sohilda o'tiramiz, massaj va mehmonxonalarda xizmat degandek. Tuzalish paytida hayotga qiziqishing ortganini aytganding shekilli. Aytganman, lekin yangi tuyg'ularni his etgin kelmaydimi? Erik safardan foto hisobot jo'natadi. Xuddi o'zim sayohatga borgandek bo'laveraman. Shundoq ham mehmonxonada o'tirib sayohatnomalar yozaman. Baribir o'z ko'zing bilan ko'rganing boshqacha. O'zbekcha filmlar va seriallar makoni aslmedia.net. Xayrli tong yigitcha. Salom. Hoy, unutma. Bu g'orni men birinchi topdim. Birinchi bo'lib o'zim kiraman. Bu g'orni qanday topding o'zi? O'tgan haftadagi qidiruv amaliyoti chog'ida o'rmonda yo'qolgan ikki sayyohni qidirgandik. Xullas ketayotsam, bir chuqurga duch keldim. Ichkariga chiroqni tashladim, ammo tubi ko'rinmadi. Agar bu g'orlar tizimi bo'lsa, yaxshigina pul ishlab olish mumkin, og'ayna. Agar tizim bo'lmasa-chi? U holda shaharga naq tungi ziyofat ustiga yetib kelamiz. Nima deysan? Mana uni ko'rdingizmi? Ana xolos. Bu yerda timsoq ko'pmi? Bir ikkita bor, lekin juda beozor. Xavotir olma. Agar ulardan birortasi bizni yemoqchi bo'lsa. Ey, xudoyim, nima qilyapsan? Axir o'qlanmagan-ku.
O'qdoni qutichada. Ha, aytgancha, yo'qolgan sayyohlar topildimi? Yo'q, hali topishgani yo'q. Mana yetib keldik. G'or qayerda o'zi? Mana bu tarafda. Nima deb o'ylaysan? Janubga harakat qilyapti. Hammasi joyida. Kech g'origa xush kelibsiz. Xo'sh, nima fikrdasan? Avval sinab ko'raylik. Tayyormisan, Shovos? Men doim tayyorman. Ammo sen birinchi bo'lib tusha qol. Birinchi marta tushunmas. Bo'lmagan gap, xalqani taqib ol. Olding o'zing taqib ol. Tayyormisan? Ha. Tushayotganda qo'ling tormizda tursin, toki tubiga yetmaguncha. Tushundim. Ehtiyot bo'l. Pastda ko'rishamiz. Qo'ldan kelgancha. Ahvoling yaxshimi? Ha, albatta. Ana shunday. Deyarli tayyor. Barakalla bolalar. Barakalla. Eson-omon tushib oldik. Yashavar. Buyoqqa qaranglar. Nima fikrdasan? Ichkarida ilonlar yo'qmi-kan? Erikni chaqsa bilib olamiz, qo'rqma. Olg'a. Marhamat, xonim. Ey xudoyim. Yaxshi. Yo'lga tushamiz.
Nafas qisa degan kasaling yo'qmi? Sal kechroq so'radik. Voy. Voy. Tuzukmisan? Aha. Hamma sog'mi? Ha. Juda qiziq ko'rinyapti. Qancha masofaga cho'zilgan ekan? Bu yerda adashib qolsak nima bo'ladi? Bu yerdaligimizni hech kim bilmaydi, to'g'rimi? Bilmadim. Adashib qolmaymiz. To'xtab qolmanglar. To'g'ri. Xavotirlanma. Ko'nglim yaxshi narsani sezyapti. Senga ergashaman unda. Hoy, mana bunga qaranglar. Bu nima balo ekan? Qandaydir echki bo'lsa kerak, menimcha. Demak, biz bu yerga birinchi bo'lib kirmadik. Echki pastga qanday tushgan ekan? Bu qayerdan tushyapti ekan? Suv yuvib ketgandir. Ehtiyot bo'linglar bolalar. G'or torayib bormoqda. Ana bo'lmasa. Sezyapsizlarmi? Nimani? Oldimizda kenglik. Ehtiyot bo'linglar. Boshingizni urib olmang. Oyoq ostiga qarab yuring. Shu joy uchun zahmat chektikmi? Tashvishimizga arziydimi o'zi? Ey xudoyim, tez orada boyib ketamiz. Qo'sh nima deysizlar? Qo'yilmay. Tadqiqotni boshlaymizmi? Albatta. Ana bu joydan boshlaymiz. Yurasizlarmi? Boryapmiz. Marhamat, xonim. Ehtiyot bo'lib yuring, xo'pmi? Muzdekmi? Qo'ysh qalay? Chidasa bo'ladi. Muzdekmi? Ha.
Tuzuymasan? Kolchangdan ushlab yuraymi? Buyam suvsiz ichim ekan. Balki. Ammo oqim juda kuchli. O'zi shunaqa bo'ladi. Daryo bo'ylab sayohat. Iya. Jinursan. Quvvatini tekshirgandim-ku. Shiroqqa nima qildi? Rasvo bo'ldi. Bu menga yoqmayapti. Qaytganimiz ma'qul. Jiddiy aytibsanmi? Og'ayna, g'or endi boshlandi-ku. Uch to'rt tomchi suvdan qo'rqib ketdingmi? Voy! Ilhomlantiryaptimi? Juda mahobatli, to'g'rimi? Tag'in nimasi? Bilmadim. Yaxshi. Ko'taril. Kel. Hammasi joyida. Qani, kela qol. Ey Xudoyim. Bo'ldi, bo'ldi. Hammasi joyida. La'nat. O'zingni bos. Men ryukzakimni yo'qotib qo'ydim. Hech qisi yo'q. Uni topamiz. Yaxshi bo'lardi. Ichida kalitim bor edi. Bu la'nati suv qayerdan paydo bo'ldi?
Balki kuchli yomg'ir yoqqan uchundir. Axir yomg'ir bizga ta'sir qilmaydi degandingku. Bu yerda boshqa gap bor. Daryo qirg'og'idan toshgan. Qo'yish bu yerdan qanday qilib chiqib olamiz endi? Nima? Ha, hozir bir daqiqa. Hozir. Tezroq harakat qil. Hozir, hozir. Hozir mana. Jinursin. Kimda signal chiqyapti? Bu yerda signal bo'lmaydi, bolalar. Kelgan yo'limiz bilan chiqib ketishga to'g'ri keladi. Ammo g'orni suv bosdi-ku. Men g'or ichida suvga sho'ng'imayman. Tushundingmi? Mana qaranglar. Yo'lak bo'lsa to'g'ri. Ana u toshdan o'tib olsak, suv sathidan balandga chiqib olamiz menimcha. Yo'q, balki suv qaytishini kutarmiz. Keyin boya kelganimizdek sayyoh suvni kechib oson o'tamiz. Yo'q, kutib bo'lmaydi. Nega? Mana qara, g'orni suv bosyapti. Suv sathi ko'tarilyapti. Ey xudoyim. Istaymizmi yo'qmi suvga sho'ng'ishga to'g'ri keladi. Ey xudoyim. Ey xudo. Men bir narsani ko'rgandim. Suv bosishidan avval. Nima? U narsa ana yerda edi. Nimaligini bilmayman. Yo'q. Yo'q. Men bu suvga tushmayman boshqa. Voy. Menga qara. Ko'zimga qara. Suvda ko'p suzmaymiz. Men oldinda yurib tekshiraman, xo'pmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Bir yoqadan bosh chiqaramiz. Tayyormisizlar? Men ryukzakimni topmasak bo'lmaydi. Kalitlarsiz uzoqqa yeta olmaymiz. Tushundilaringmi? Ha? Ha. Keshni ryukzaki ekan. Hech qiyin joy yo'q, men birinchi bo'lib o'taman. Qulay joyini qidiraman, 15 soniyalik yo'l. Ehtiyot bo'l. Viktor? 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 U qayerda qoldi? Viktor! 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 Yo'q! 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 Ey xudoyim, yo'q! Viktor! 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 Viktor, qayerdasan? Viktor! Erik, suvdan chiq. Bo'la qol tezroq. Bor. Viktor! Viktor! Erik! Jinursan! Viktor! Jinursan! Bu nima bo'ldi endi? Yordam bering. Yo'q! Yo'q! Yordam beringlar.
Yordam! Yordam beriler! Yordam beriler! Viktor! Yok kudayım! Kanı, sudan çıkıyorlar! Yordam! Viktor! Viktor! Ey kudayım, biz tamamen susup geliyordu. Yakınlaşıp kaldı. Yordam! Bana koyayım! Tezroğa çıkış gerek! Viktor! O yakınlaşıyordu. Kanı bu Leyla. Tezroğa! Koyayım! Tezroğa! Bu! Kanı şimdi! Viktor! Ey kudayım! Bu Leyla! Çık! Bana koy! Çık! Yok! Ey kudayım! Viktor, menga qara. Menga qara deyapman. Gapira olasanmi? Ha. Yaxshi. Ey xudoyim. Ey xudoyim, bu nimasi? U yaxshimi? Ahvoli yaxshimi? La'nat. Jinursin. Suvdan uzoq tur. Bo'la qol. Quloq sol. Hozir ozgina og'riydi. Sanayman. 1, 2, 3. Uzr. Meni kechirasan. Bo'ldi. Bo'ldi. Yaxshilab ushla. Shunday. Biroz ko'tar. Ana shunday. Yaxshiyam seni tupurib tashladi. Go'shtim shirin bo'lmasa kerakdi. Senga qo'yilman. Barakalla. Chidaganing uchun rahmat. Uni shifoxonaga yetkazish kerak. Bu yo'qolgan sayyohlardan biri bo'lsa kerak. Og'riq qoldiruvchi dori hozir ta'sir qiladi. Biz kech bilan yo'lga tushamiz. Nima? Kech. Bu yerdan ketamizmi, og'ayni? Hesin joydami? Suvda bahaybat timsoh suzib yuribdi axir. Ha. Telefoning suv o'tkazmaydimi? Yo'q. Yaxshi. G'or og'ziga chiqib olib, qutqaruvchilarni chaqiramiz. Keyin to'pponchani olib qaytib kelib, la'nat timsohni yo'q qilamiz. Quloq sol, shunchaki 1 metrni sho'ng'i bo'lsa kifoya. Shu kifoyami? Ha. Yo'q, kifoya emas. Meni pichog'im bor. Timsoh yaqinlasa tomog'iga sanchaman. Ajoyib. U o'zini timsoh dandi deb o'ylayapti. Jiddiy aytyapsanmi? Ha. Erik. Jiyan. Ahmoqlik qilma. Qadimiy suv ichida qolamiz. Biz ketmasak timsoh hali ketmaydi. Uni shifoxonaga borish kerak. Nimadir qilmasak bo'lmaydi. Oshna, bu g'irt ahmoqlikning o'zi. Men rozi emasman. Menga to'g'ri kelmaydi. Nima? Erik, suvga tusha ko'rma. Boshqa choramiz bormi? Shoshma, to'xta. Bir daqiqa kutib tur. U nima qilmoqchi? Kesh! Bo'pti. Bo'pti, biz hozir bir ish qilamiz. Mana uni o'sha yoqqa tashlaymiz. Timsoh u bilan ovora bo'lgan paytda biz suzib o'tamiz, tushundingmi? Ha?
Bu foyda berishi mumkin. Ishga kirishamiz unda. Ketdik. Nima 200 bermasin, tipirchilama. Tushundingmi? Ehtiyot bo'linglar. Suvdagi to'lqin ularni jalb qiladi, bildingmi? Sekinlik bilan, sekinlik bilan. Barakalla. Ana shunday. Uzoqlashma. Tuzukmisan? Ha, yaxshiman. Jenursan. Bu nima? Yuraveramiz.
Timursan. Nima bo'ldi? Nimadir oyog'imga tegib o'tdi. Aminmisan? Ha. Shoshmay tur. Nima qilyapsan? Hech narsa yo'q. Davom etamiz. Bordan bo'l. Mana shunday. Yolanda. Ha, Viktorni ingalyator sendamidi? Seni sumkangda ekan. Xo'p. Chuqurroq nafas ol, xo'pmi? Chuqurroq. Hozir. Topdim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Biz tomonga ot. Bo'la qol. U bo'g'ilyapti axir. Hozir. Ey xudoyim, zaxirada bormi? Tinchlan. Yo'q, bo'ldi. O'zingni bos. Bo'ldi, hozir. To'xta. Hammasi yaxshi, hammasi joyida. Xadima yordam keladi, xo'pmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Vahima qilma. Menga qara, menga qara. Hammasi joyida. Hammasi yaxshi bo'ladi, deyapman. Qani, chuqurroq nafas ol. Nafas ol, chuqurroq. Chuqurroq. Ana shunday. Yo'q, Yolanda. Unday qilma. Yo'q. Sekinroq. Nihoyatda sekin. Ehtiyotkorlik bilan. Suvni shopillatma. Eshitdingmi? Sekin. Yaxshi. Jenerson! Yo'q. Yo'q. Qimirlama. Harakat qila ko'rma.
Biz kirib kelgan chuqur ana bu tarafda bo'lsa kerak. Hali uzoq ekan. Telefoningni ber. Nima qilasan? Ikkovimiz ham cho'kib o'lishimiz shart emas. Hamma olqishni o'zing yomoqchimisan? Narigi tarafda ko'rishguncha. Tayyormisan? Ha. O'tishga yo'l yo'q. Nima? Qanaqasiga? Suv toshlarini qulatgan ko'rinadi. Ularni surib ko'rish kerak. Albatta. Ketdik. Nursan, Millalar. Yana bir marta harakat qilib ko'rishimiz kerak. Bularni siljitib bo'lmaydi. Qaytishga majburmiz. Ketdikmi? Nafasimni rostlab olay. Erik! Jenursan! Erik!
Cash! Suv hamon ko'tarilmoqda. Shamol etkinini sezyapsanmi? Hammasi yaxshi. Hammasi joyida. Bu yerdan qutulib chiqamiz. Albatta qutulamiz. Bildingmi? Omon qolishga majburmiz. Xo'p bo'ladi, qo'ychang. Viktor, men homiladorman. Sen ota bo'lasan. Rostdanmi? Ha. Senga aytmoqchi bo'lib yurgandim. Qulay vaqt topib, keyin aytmoqchi edim. Men ota bo'laman. Ha. Azizim. Men o'ch yo'lini topdim. Qaranglar. Kel. Kel qo'y. Chiq. Ehtiyot bo'l. Kesh qayerda qoldi? U haligi. Nima? Nahotki, ey xudoyim, jin ursin. Yo'q. Chiqish yo'lini topdingmi? Yo'q. Uni tosh bosib qoldi.
aytgancha men yo'l topganga o'xshayman. Nima? Ona va tarafda. Hoji, ingalator qani? Ehtiyot bo'l. Ha, hozir. Ehtiyot bo'l. Mana oy. Sal tor ekan u, ammo men o'ta olaman. Erik, men hozir. Sen shu yerda o'tir. Men u bilan boraman. Bu yerdan qutulishimiz shart. Ahvoling yaxshimi? Ha. Ha, demak bu yo'lakni ham suv bosib qoladi. Viktorni sudrab o'tish kerak. Xavotir olma. Qutqaramiz. Erik, men homiladorman. Viktorga ham aytdingmi? Ha. Hozirgina. Qani ich, bu haroratni tushiradi. Ey xudoyim. Suv ko'tarilishi tezlashib ketdi. Teparoqqa ko'tarila olasanmi? Joyni o'zgartirmasak bo'lmaydi. Ha, demak suv ostida qolamiz. Ha. Menimcha chiqa olaman. Aniqmi? Ha. Unda yaxshi. Seni ushlab turaman. Mana shunday. Basta bo'l. Mana. Suzib o'tdik. Mana shunday. Sekin. Sekin. Mana shunday. Ah.
yo'q. Bo'ldi. Bo'ldi. Tepaga chiq. Tezroq bo'l. Tepaga chiqishimiz kerak. Bo'l. Bir amallab chiqishing kerak. Bo'l. Tezroq qimirla. Chiqa qol endi. Bo'l. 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 Qani. Mana shunday. Bo'l. Yılandı homilador ekan. Xabarim bor. Bu mucize. Ha, mucize. Çünkü menden bola bo'lmaydi deb yurardim. Kimyoviy davolashdan keyin pushsiz bo'lib qolganman deb o'yladim. Ishongim kelmadi. Bu yerdan hech qachon chiqolmaymizmi? Chiqamiz. Albatta chiqamiz. Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net tasx video portal. Nima? Nima gap? Hech narsa. Hammasi joyida. Ular chiqishmadimi? Yo'q, hali. Yolanda jasur qiz, to'g'rimi? Qiziq. Ular ikkisi doim sarguzasht ishqibozi bo'lishgan. Biz ikkimiz esa doim ularni ko'ngliga qaraganmiz.
ko'pincha Erik boshqa erkak va ayollar bilan ham almashib ko'raylik deb hazillashardim. U esa kulardi. Qara. Kalitlar. Keshning ruxsagi ko'rindi. Maol, ushlab tur. Hoy, shoshma. Zen. Kalitni olmasak bo'lmaydi. Zen, to'xta, shoshma. Zen, shoshma. Hoy. Zen, Zen, menimcha timsoh sen tomon yaqinlashyapti. Zen, suvdan chiq. Zen. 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 Zen, oldinga boryapman. Meni eshityapsanmi? Voy la'natim, jin ursin. Jen, Jen. Ko'zingni och. Jen, Jen. Och yoqasingchi ko'zingni. Qani bo'la qol. Jen. Menga qara. Jen. Yeah.
Jen. Jen. Men bu yerdaman. Chinursen. Bo'pti. Xo'sh. Suzib o'tishimizga to'g'ri keladi. Uncha uzoq emas. Birga suzib o'tamiz, xo'pmi? Ay, tuzuk musun? Viktor qani. Jen. Nima? U haliga. Ahvol yaxshimi? Hech narsa qilmadimi? Yo'lini topdingizmi? Yo'q, u yerdan o'tib bo'lmaydi. Ablah, nega bizni bu yerga olib kelding? Nega olib kelding? Nega olib kelding deyapman? Jen, o'zingni qo'lga ol. Hammamiz shu yerda o'lib ketamiz. Jen, sen o'zing kelishni xohlaganmi? Yo'q, men xohlaganim yo'q. Shundan bu meni aybim. O'rtangizdagi munosabatni menga qachon aytmoqchi eding? Nima haqida gapiryapsan o'zi? Men bilaman. Faqat o'zingdan eshitmoqchiman. Iltimos, menga haqiqatni ayt. Bu sevgi emasdi. Bo'lmasa nima? Bu xatolik edi. Xatolik. Bola senikimi? Quyosh shulasi. Demak, qayerdadir teshik bor. Bu suvni chiqish joyi. Qara, suv chiqib ketyapti. Xo'sh. Demak, o'sha yerdan suv so'rilmoqda. Bu o'pqon.
Bu bizni yagona choramiz. Balki chora emasdir. O'pqon tortib ketib bo'g'ilib bo'lishimiz ham mumkin. Bu yerda timsohga yem bo'lgandan yaxshiroq. Suvda paytimiz ham timsoh yeb qo'yishi mumkin. Shunaqami? Unda men tavakkal qilishga tayyorman. Jen. Nima? Sen ham shu yerda qolib o'limingni kutmoqchimisan? Jinderson. Hammasi joyida. Xavotir olma. Suzishdan to'xtama. Suzaver. Vahima qilmay davom et. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yemasin. Tuzimiz
Erik qani? Jinnarsan. O'rningdan tur. Yo'lga tushish kerak. Bu qanday joy bo'ldi? Ey Xudoyim. Bu yerdan tezroq qochish kerak. Tezroq. Qaysi tomonga? Yo'lakmi? Tezroq. Tezroq o'ta qol. Tezroq bo'l. Ey Xudoyim. Bu kelgan yo'limizmi? Ha. Shunga o'xshayapti. Kechir. Hozir emas. Xudoyim. Yo'q. Hoy, hoy, menga qara. Hoy, hoy. Omonmisan? Bu yerdan chiqib olishimiz kerak. Bo'la qol. Ey Xudoyim. Qani bo'la qol. Bo'la qol. Jinnasin. Yo Tangrim. Hoy. Bo'ya shu yerdan chiqqandik-ku. Ey Xudoyim. Jinursin. Ey Xudoyim. Ocholmayapman. Jinursin. Lanat. Ey Xudoyim. Tezroq to'pponchani ol. Bo'l. Hozir. Tezroq. Ana bu yerda edi. Bo'l. Mana. Bunga o'q donam kerak. Bo'la qol. Yaxshi. Hammasi joyida. Hozir. Qani u? Ey Xudoyim! Endi nima qilamiz?
Yolanda! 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 Ey Xudoyim! Ey Xudo, tuzukmisan? Kel. Siz olasanmi? Oyog'im. Qurg'oqqacha chiqishimiz kerak. Tushundingmi? Sus. Bo'la qol. Yana ozgina qoldi. Hammasi tamam. Bo'ldi. Endi ketamiz. Omonmisan? Hammasi tamam. Kechir, Jen. Seni yaxshi ko'raman.